Alamlar meni qiynaydi, alamlar. Sensiz men yuragim bedor bo'lib qoladi, lekin sen meni o'ylamagansan, lekin hech qachon. Men seni sevganchalik sen meni sevganmisan? Men seni o'ylaganchalik sen ham meni o'ylaganmisan? Nimaga meni unutib yubording, jonim, meni tushunmaysan? Sen menga qaramaginda, endi meni o'ylamaginda. Men seni o'ylayman, lek sen meni o'ylamaysanda. Nimaga mani yuragimni yomon qiynab ketding, yorim, yomon? San man bo'lgandi menga, sen men xayollarimda kunlarim bedor bo'lib qolganda. San mani parishon bo'lib, xayollarim parishon, xotiralarim bo'lib ketganda, sen yana mani qiynaysanda. Nimaga men meni hadeb qiynayverasan? Men seni hech qachon qiynamaganman-ku. Man uyimga ota onam jo'natsam, sen nimaga rad qilding bu raddimni? Hech qachon javoblarga yo'ymading. Sen meni o'zi hech qachon o'ylamagan.